Nergis. Alo. Assalamu alaikum Timur aka. Va alaikum assalom. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, gapir. Nima gap? Qayerda yuribsiz? Uydaman, qayerda bo'lardim. Timur aka, sog'inib ketdim ko'sizni. Men ham sog'inganman. O'zingizga men kerakmanmi, yo'qmi? Timur aka. Hozir uyda xotinim bor. Gaplasha olmayman. Men sizga juda ham katta sovg'am bor. Eshitib biroz ham xursand bo'lasiz. Sog'inib ketdim-ku sizni, jonim. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Nima, men sizga kerak emasman? Nimaga keraksan? Bo'lmasam-chi? Bo'lmasa, shuncha paytdan beri qayerda edingiz? Nega kelmadingiz? Bugun ko'rishmasak bo'lmaydi. Bugun ishim bor edi, ertaga. Men sizni ko'rgim kelyapti. Bo'lmasam bir soatdan keyin o'sha har doim ko'rishadigan joyimizga kelgin, xo'p? Xo'p. Men sevasiz. Uyda odam bor. Eshitmadim. Uyda odam bor. Nima qipti? Eting. Gapiring dedim, hozir eshitgim kelyapti. Anchadan beri eshitmadim gapingizni. Sevaman. Bir soatdan keyin o'sha yerda ko'rishamiz. Mayli jonim. Bo'lmasa kechikmasdan kelasiz. Xo'p, bo'pti, ko'rishganda hammasini gaplashamiz, xo'p? Mayli, xo'p, o'z asring. Xo'p, xayr. Chao. Xo'p. Men sizga hali bir oy yo'b ketishi ko'rsataman. Uylanishga uylanib olib, bir haftadan keyin ajrashaman degan odam. Hali mendan ko'rasiz. Dazmolladingmi buni? Dazmolladim. Dazmollanganga o'xshamaydi. Bu qimmat pijak. Buni dazmollagandan keyin mana shunda olib chiqib berish kerak. Yoki vishilkada olib chiqish kerak. Xo'p. To'y o'tganiga bir oy bo'ldi maniki. Hamma narsani o'rganishing kerak. Ertaroq kelmaysizmi? Bilmayman. Bir ishim chiqib qoldi. Sen yaxshi o'tirgin, xo'p? Xavotir olma. Nimadir bo'lsa, qo'ng'iroq qilgin, xo'p? Bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. Mayli, yaxshi, borib kel. Sevaman dedim. Nahot xiyonat qilayotgan bo'lsa. Yo'q. Temur aka unaqa odam emasdi-yu. Hayotida boshqasi bo'lsa, o'z qulog'im bilan eshitdim-ku. Nahotki xiyonat qilayotgan rost bo'lsa. Endi nima bo'ladi? Hali bir oy ham bo'lmadi-ku. Endi nima qilaman? Nahotki shunchalik sodda ustiga boshqasi bilan yura olaman deb o'ylagan bo'lsa. Nomard. Odamni aldash, xiyonat qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman, pastkash. O'ldiraman. Seni ham. O'sha jazmanini ham o'ldiraman.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingchi? Yaxshi. Qorangizni ham ko'rsatmaysiz. Nima meni unutvordingizmi deyman? Nimaga yo'q bo'lib ketganimni o'zing yaxshi bilasan. O'zgarib ketibsiz. Menimcha, xotiningiz yaxshi qaramayapti shekilli. Hammasi joyida. Ko'rinib turibdi, ahvolingizdan hammasi joyidaligi. Farangiz. Eshitaman. Senga bir gapni aytmoqchiman. Qanaqa? Men to'ydan keyin ko'p narsani tushundim. Xo'sh. Ishq boshqa, havas boshqa ekan. To'ydan keyin Malikani yaxshi ko'rib qoldim. Nima? Nima bo'ldi? Shunaqa. Meni ustimdan kulyapsizmi? Nima qilay? Farangiz. O'zim ham qiynalib ketdim. To'ydan keyin bilasanmi, vaziyat birdan o'zgarib ketdi. Hamma narsa. Haqiqiy oila bilan boshlangan hayot umuman boshqacha bo'lar ekan. Ko'chadagi hayot boshqacha bo'lar ekan. Men mana shu narsani tushundim. Meni to'g'ri tushun. Sen bilan qanaqadir munosabatlarimiz havasga o'xshaydi. Bilmayman, to'ydan keyin shunaqa tuyulyapti. Temur aka. Siz o'sha aytayotgan haqiqiy oila bo'lishni? Siz bilan oila qurishni 5 yil kutganman. To'g'ri. Lekin bitta inson meni umid bilan uyda kutib turibdi. Farangiz. Meni 5 yil kutgan umidlarimchi ko'zingizga ko'rinmayapti? O'sha xotinchangizga ko'rinyapti. Farangiz, qiynama, tushun. Endi xohlaysizmi? Xohlamaysizmi? Orqaga yo'l yo'q. Esizdami? To'yizdan 5 kun oldin ko'rishgandik. Xo'sh, nima qilib shunga? Yaqinda ota bo'lasiz. Men sizdan homiladorman. Nima? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Aldayapsan-a? Sen yana hazillashyapsan-a? Har doimgidek qizlarni yigitini o'ziga qaytarish uchun topadigan bahonasi. Navbatdagi. Shundaymi? Lekin bu bahona emas. Bu gaplarim rost. Aldama. Unda ishonmang. Bilganingizdan qolmang. Men ham endi o'zimni bilganimdek yo'l tutaman. Farangiz, men bilan hazillashma. Men bilan hazillashma. Bu yerda hazillashadigan hech qanday gap yo'q. Men homilador. Sen bilan chiroyli xayrlashishimiz kerak. Siz boshlagan o'yinni endi o'zim tugataman. Sog' bo'ling. Farangiz, uyni tezroq o'zimni nomimga o'tkazib olmasam, bu qizdan menimcha qutulish qiyin. Qutulish qiyin. Yoshlik qitmanda, shoshmay tur sen. Hammasini tagiga yetishim kerak. Hammasini. U qiz kimligini bilishim kerak. Hali hammasini tagiga yetaman. Guldek oilamni ko'chadagi buzuqlarga berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Sizga ham hayronman-da, opa. Nima o'zi undan boshqa odam yo'qmi? Yoqtiradigan? Menga qara, sen nima deyapsan? Hayotimda Temur akadan boshqa yana kim bor? Bilmasang nima ekan? Men ularga 5 yil umrimni bag'ishladim. 5 yil so'zda aytishga oson. Sen buni qayerdan tushunarding? Men sizga o'sha 5 yilni aytgandim. Keching undan degandim. U sizni sevmaydi deganmidim? Degandim. Yosh bolasan, yosh bolasan deysiz? Bilmasangiz bilib qo'ying. Bir kattani bir kishiga aytgani qilib turish kerak odam degan.
Temur aka bilan bizni qancha orzu havaslarimiz, yaxshi kunlarimiz birga o'tdi. O'sha makyoriga uylandi-yu o'zgarib qoldi. Nimaga u meni o'rnimga baxtli bo'lish kerak? Nima u meni orzularimda yashash kerak? O'sha makyori hozir uni boshini aylantirib olgan. Opa, ko'zingizni oching. Nima ko'rmayapsizmi? U uni yaxshi ko'radi. Yalmog'iz bo'lsa ham, u uni sevadi. Men asabim o'ynama. Qancha o'rtoqlarim oldida, ota-onam oldida sharmada qildi-ku. Ota-onam yuzini yerga qaratdi. Shularni o'ylagan. Men shunaqa qop ketaveramanmi? Xo'p. Xo'p. Nima qilmoqchisan? Uyga borib, Timur, mansan sen, mansan chiqib tur, deyolmaysizmi? Deyolmaysiz, opa. Qanaqasiga? O'zingizni bunaqa yer ko'rmang, opa. Arzimaydi. Ular hali bilmabdi bizani kimligimizni. Boraman uyiga. O'zimni kimligimni ko'rsatib qo'yaman. Yo'q, opa, yo'q. Bo'ladigan ish qilish kerak. Men o'siz yashamayman. Men o'zim bir nima qilib qo'yaman. Tushunyapsanmi, omon? Men o'lib qolaman o'siz. Hattoki nafas ham olish qiyin men uchun. Hatto dugonalarim ham o'zim ustimdan kulib yuribdi. Bo'ldi. Bir safar siz aralashma deb mana. Bu safar endi menga ishoning. O'zim hammasini hal qilaman. İşimden qoldirdingiz. Xo'p, to'xta. Qalaysan? Sog'liging yaxshimi, o'rtoq? Yaxshimisan? Rahmat. Nimaga? Bezovta qilmadimmi? O'rtoq. Bitta katta muammo bo'lib qoldi. Gapirchi? So'rama, dardim. Nima muammo? Parangizni bilarmiding? Bilaman. To'ydan oldin shu darajada sevgimiz avjiga chiqib ko'rsang, baribir uylanganimdan keyin ajrashib ketaman deb senga uylanaman deb qo'yibman-da. Bugun ertalab telefon qilib qoldi. Nima dedi? Men bilmayman, xotining bilan ajrashasan deb qoldi. Keyin? Xullas, shunaqa gaplarni ha deb qaytarib yotibdi. Menga uylanasan deb qo'ymayapti. Sabab bormi bunaqa deyishiga? Qayerlik sabab bormi o'zi? Baribir u bilan yashayman deb o'ylagandim-da. Xo'p. Yaxshi ko'rardim. Anu yashab turgan uyim bor-ku, to'r xonali. Xo'p. O'shani nomiga o'tkazib berganman. To'r xonali uyi uni nomiga qaysi kallang bilan o'rtoq? Qiz bolaga ham uyini nomiga o'tkazib beradimi? Pulni ber, kiyintir, boshqa qil. To'r xonali uyi ham nomiga o'tkazib beradimi? O'rtoq, yaxshi ko'rardim. Baribir shu bilan yashayman deb o'ylaganman-da, qaytdan bilay. Bitta qiz uchun ham shunaqa ish qilasam. Endi unga uylanmoqchi edim, ota-onam unashmadi. Nima qilay? Majbur bo'ldim. Men u qizni yaxshi taniyman. Sen unga uyini berib qutulasan. Bundan boshqa varianting yo'q. Pulim bo'lganda men senga berib turgan bo'lardim. Uy ham olarding. Nimadir yo'li bordir? Tanishlaring bor, akalaring bor. Qo'rqitish kerakdir, nimadir qilib yordam bersang-chi. Biror yo'li top. Bo'lmasam o'rtoq, men tanishlarimdan so'rab ko'raman. Men albatta senga qo'ng'iroq qilaman o'zim. Xalqi bergin. Men hech kimga ayta olmayman, sendan boshqa hech kimim yo'q. Hozir endi bunaqa muammolar kerakmas edi-da, jon o'rtoq, iltimos. Yordam bergin. Xo'p. Xo'p, mayli. Rahmat. Xo'p. Malika. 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 Yaxshi o'tiribsanmi? Nima bo'ldi, mazing yo'qmi? Yaxshi keldingizmi? Nima bo'ldi, mazing yo'qmi? Qayerdan kelyapsiz? Ko'chadan ishlarimni bitirib kelyapman. Qanday o'zing? Yaxshi ekanmi? Kim yaxshi ekanmi? O'sha siz sevgan, sizni sevgan, sizni sog'ingan odamingiz. Kim haqida gapiryapsan, nimalar deyapsan? Tushunmayapman seni. Bugun eshitdim-ku hammasini. Nimani eshiting?
Qayerdan paydo bo'ldi bunaqa gaplar? O'z quloqlarim bilan eshitdim. Tushunmadim senga. Nimani eshitasan? Sen hali gap boyab yuribsanmi? O'z quloqlarim bilan eshitdim deyapman sizga. Telefonda gaplashdingiz-ku bugun. Bitta gapimni yaxshilab eshitgin. Senga uylanishimdan oldin ko'p qizlar uchragan. Lekin men senga uylanganman. Sizga shunchalik ahmoqqa o'xshab ko'rinamanmi? Yoki shunchalik sodda ko'rinamanmi? Eshitdim-ku hammasini. Ko'rishamiz dedingiz, sog'indim dedingiz, sevaman dedingiz. Qo'limda ishlagan qizlar bor. Qo'ng'iroq qilib turadi, yordam so'rab turadi. Qo'limda ishlaganda qancha ishlarimni bitirib berishgan. İltimos qilganimda yo'q demagan, lekin oramizda hech narsa bo'lmagan, tushundingmi? Meni eshitganmisan? Birorta qiz bilan yetaklashib yurganimni? Men o'zimni bilib yurganman, tushundingmi? Senga uylanayotganimda ham 200 ta odam meni yo'ldan urgan. Lekin men hech qaysining gapiga ishonmaganman. Agar kim bilandir yurib ketganimda, o'sha paytlarda yurib ketgan bo'lardim. O'zingga kelib olganda chiqib menga ovqat suzib bergan, tushundingmi? Seni qarayman. Temur aka. Nima? Sizga ishonaman. Agar meni aldagan bo'lsangiz, xiyonat qilganingizni bilib qolsam, hech qachon kechirmayman. Meni sodda, hech nimani tushunmaydi deb o'ylamang. Sen menga ishon. Sen o'ylagan narsalar yo'q. Men seni ishontirib aytaman. Men sendan boshqa hech kimni sevmayman ham, yaxshi ko'rmayman ham. Sen shunga ishon. Tushundingmi? Kichkina sinovdan o'ta olmasang, katta-katta sinovlardan umuman o'ta olmaysan. Hali oldimizda katta hayot turibdi. Sendan iltimos. Menga ishon. Xo'p. Qo'mandizmi opa? Yaxshi kelib oldingmi? Xullas, reja bor. Qanaqa reja? Ayt ichimni qizdirmasdan. Siz Temur bilan 5 yil yurib shuncha vaqt qancha rasm tushdingiz-a? Qanchadan qancha rasmlar. O'shalarni xotiniga tashlaymiz. Eng chiroylilarini. Keyinchi? Yig'ib-yig'ib jo'natamiz. Shunday qilaylikki, u hali ham yuryapti deb o'ylasin. Keyinchi? Agar ozgina g'urur bo'lsa, tashlab ketadi. Qo'yi. Qo'yil qoldim. Opa. Tuyg'ularga berilmasdan, mana bu yerdagi boshni ham ishlatib turish kerak. To'g'ri. Borib qilgan shalla qilingizdan foyda yo'q. Ulg'ayganing bilinibdi. Kejonim, endi buni qachon qilamiz? Qilaylik, tezroq qilish kerak. Hoziroq ishga kirishamiz. Mening ham telefonimda ko'proq rasmlar bor edi. Ketdik. Qani yuring. Ketdik. Nima gap, Islom? O'rtoq, men surishtirdim. So'rab ko'rdim, buni xalqsa bo'lar ekan. Necha yildan beri yashayapsan u yerda? 4 yil bo'ldi. 4 yil? Buni yo'li bitta ekan. Men gaplashdim. Xohlasang, xohlamasang, faqat yo'ni bitta yo'li bor. Uni rozi qilish kerak. Boshqa qonun taraflama, bu yog'ini hal qilamiz.
Men o'zim gaplashayman u bilan? Yo'q, sen indama. Qonun taraflama uyini o'zingning nomingga qaytaramiz. Uni qanday rozi qilishlikni men senga aloqaga chiqib aytaman. Tushunarli. Bo'lmasa men senga nomerini beraman. O'zing bo'lmasa ko'rishib hal qil. Xo'p. Xo'p do'stim, ishondim senga. Xo'p. Rahmat do'stim, men ketdim bo'lsa. Xo'p. Seni ham vaqtingni oldim, rahmat ketdi. Yaxshi kunlaringda qaytaray. Mana. Shurasi. Mhm. Yana shunisi. Mana bu qo'l ushlashib turganimizni. Mana. Xo'p. Yo, o'tkaz-o'tkazchi. Mana shu. Mana shu rasm. Kerak. Yaxshi. Yelkalariga boshimni qo'yganimni ham tasha. U rasm juda ham kerak. Shunisimi? Mhm. O'zi ham rasm uchun ekansizlar. Nima qildi? Tushsam Temur ekan bilan tushunman. Yelkasiga boshini qo'yib tushgan nima bor? Yaxshi bo'pti. Aynan shuni jo'natamiz. Juda ham xajalab ketdim hozir. Xullas hammasi tayyor. Jo'natoringmi? Tashu. Bir. Ikki. Uch. Nima bo'lar ekan? Hammasi ketdi. Hozir ko'ramiz. Keldingizmi? Nimaga bu yoqda yotibsan, joyingda yotmasdan? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nima bu? Kim bu? Farangiz. Nima qilib yuribsiz bu bilan? Eski rasmlar-ku, hammasi bu. Eski rasmlar? Unda bunisichi? Men senga yashirdim bu narsalarni. Kecha kiyib ketgan kiyimingiz. Senga aytdim-ku, ko'rishdim u bilan deb. Yordam kerak ekan. Yordam kerak ekan. Malika, nima bo'lyapti senga? Bitta kiyimmi, 3 yil kiyish mumkin, 5 yil kiyish mumkin. Bilasan-ku, odamlarga yordam berib turaman. Yordam so'raganda xolos. Bunisichi. Yelkangizga boshini qo'yib turibdi-ku. Bu tug'ilgan kunimda bo'lgan, 3 yil avval. 3 yil avval? Ha. Senga qatdan kelib qoldi bu rasmlar. Bilmayman. Sen har kuni har xil bahonalar topib men bilan janjal qiladigan bo'lsanmi? Men tushunmayman seni. Bu oddigina rasm, boshqa gap yo'q. Men hech qachon bunaqa oddiy rasmlarga tushmaganman. Shu paytgacha kimnidir begona erkakning yelkasiga boshimni qo'yib rasmga tushmaganman. Malika dedim. To'g'ri. Balki xato qilgandirman. Qachongacha Temur aka? Qachongacha bunaqa yashash mumkin? Yana qancha aldamoqchisiz? Men aldayman. Yetar endi. Men aldayotganim yo'q seni. Aldayapsiz.
boshqa sizga ishonmayman. Bu janjallarni to'xtatamizmi yo'qmi? Oilada ayol kishi har doim o'zini o'rnini bilish kerak. Bo'lmasa u oila barbod bo'ladi. Erkak kishi ko'chada mehr izlashni boshlaydi. Shu narsani esingizdan chiqarmagin. Demak, erkak kishiga hamma narsa mumkin ekanda. Malika, agar ayol kishi o'zini o'rnini bilmasa, erkak kishini o'zidan bezdirsa, ko'chadan mehr izlashni boshlaydi, tushundingmi? Mana shunaqa har xil narsalarni o'ylab topursang, miyangdagi o'zingni aldagan, o'zingni ishontirgan hamma narsalar bir kuni rost bo'lishni boshlaydi. Sen nima? Hali ortimdan odam qo'yib, men haqimda ma'lumotlar yig'ib yuribsanmi? Yoki men seni aldadimmi? Ko'rishmadim dedimmi? Malika, iltimos sendan. Yig'ishtiraylik. Bo'lmasa agar sen bilan boshqacha gaplashaman. Sen hali meni bilmaysan. Sen meni qonimni qaynatmagan, tushundingmi? Agarda meni bir marta yo'qotsang, hech qachon topa olmaysan. O'zingni bilib yurgin, tushundingmi? Shu gaplarim yodingda tursin. Malika. O'zingdan meni sovutmagin. Ayolligingni, o'rningni bilib yashagin. Alo, assalomu alaykum, Temur aka. Alo. Nimaga kelmayapsiz? Ishlarim ko'payib ketdi. Farangiz yerda ko'risha qolaylik. Yo'q. Xos ko'rishamiz. Xos kelasiz. Farangiz ishim ko'p deyapman senga. Men bilmayman. Kesiz keldingiz. Bo'lmasa. Nima bo'lmasa? Kesiz keldingiz. Bo'lmasa. Nimalar deyapsan, nima bo'lmasa? O'zingizga qarang. Men hali o'sha joyimizda kutyapman. Agar hozir o'zingiz kelmasangiz, keyin esa o'zingiz qidirib yurasiz. Farangiz, sen nimalar qilmoqchisan-ey? Kesiz bilasiz. Farangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bu qanaqa rasmlar? Nimaga orqadan ish qilyapsan? O'zingizning rasmlaringiz-ku. Nimaga shunchalik jahl chiqyaptimi? Bilaman o'zimning rasmlarim. Nimaga ularni xotinimga jo'natyapsan? Bitta rasmga shuncha jahl qilyapsizmi? Agar sudda chaqiruv qog'ozini ko'rsangiz. Ey, unaqa qila olmaysan. Nima qotib qo'yarkansiz-de, ha? Nega qila olmayman? Siz qo'lingizdan kelgan ish qilyapsiz. Men ham qila olaman kerak bo'lsa. Men bilan bekor hazillashyapsan. Men baribir Malika bilan ajrashmayman, tushundingmi? Xo'p, bemalol. Xohlasangiz xotiningiz bilan yashang. Xohlagan joyingizda yashang. Faqat meni uyimda emas. Bu seni uyim emas. Hujjatlari faqat senda. Men o'zimni pulimga olganman, tushundingmi? Uy, meni nomimda. Bir hafta ichida uyimdan chiqib ketinglar. O'zingni yig'ishtirib olgan, o'ylab gapiryapsanmi sen? Bu meni uyim, yaxshi bilasan. Temur aka, asabiylashmang. Aylama. Seni hech qanaqa haqqing yo'q uyda. Temur aka, haq talashish sudda hal bo'ladi. Mana buni ham sudda gaplashamiz. Chao. Yaxshi qoling. Malika.
gaplarimni yaxshilab eshit iltimos senda. Senga bir sirni aytmasam bo'lmaydi. Bilmadim buni qana qilib senga aytaman. Buni aytish menga juda ham og'ir. Tushungin iltimos. Lekin meni tushunishga harakat qilgin iltimos. Hozir aytadigan so'zlarimni oxirgacha eshit iltimos. To'ydan oldin farangizni rostdan ham sevganman. Balki faqat meni noto'g'ri tushunma. Men unga rostdan ham uylanmoqchi bo'lganman. Lekin oyim shunaqangi oyoq tirab oldilar. Men seni oq qilaman deb bilmayman. Farangizga uylanishimga qarshilik qildilar. Nima? 5 yillik munosabatlarimiz hammasi bir pul bo'ldi. Bilasanmi? Men uchun sevgi puldan ham, ishimdan ham, hammasidan muhimroq. Birinchi o'rinda ota-onamning roziligi. Men hech qachon onamga qarshi bora olmasdim, Malika. Bu uyqusiz tunlar shunaqangi uyqu bermasdi. Oyimni qarashlari, oyimning qarashlari, otamning gap-so'zlari miyamga shunday mixday sanchilardiki. Kechalar menga uyqu bermasdi. Yo'q, men ularni norozi qila olmayman derdim. Bir kuni ham bir-birimizsiz yashamaganmiz. Hattoki bitta uyda. Mana shu uyda 3 yil yashaganmiz. 3 yil. Lekin Malika, hattoki mana shu uyni o'zim farangizni nomiga o'tkazib berganman. Nima? Bu uy hozir farangizni nomida. Gaplarimni oxirgacha eshit, iltimos. To'ydan keyin vaziyat shu darajada o'zgarib ketdiki, Malika. Bir daqiqada fikrim o'zgardi. Seni shu darajada yaxshi ko'rib qoldimki, seni sevib qolganman. Meni ko'zimga hozir farangiz ko'rinmayapti. U bilan bo'lgan munosabatlarimiz shu darajada tez miyamdan o'chib ketdiki, men hozir uni tasavvur ham qila olmayman. Farangiz bilan munosabatlarimiz qanaqa bo'lgan, uni qanday qilib yaxshi ko'rganman. Ish boshqa, havas boshqa, haqiqiy hayot boshqa ekan. Sen bilan haqiqiy hayotimni, haqiqiy munosabatimni, sof sevgimni boshladim. Malika. Lekin menga qiyin bo'lyapti. Ikki o't orasida qolganman. Tushungin. Uylangan kunimdan boshlab ichim, xotiralarim, muhabbatim, o'tgan kunlarim hammasi miyamdan o'chib ketgan. Men hatto eslolmayman. Sog'inmayapman farangizni. O'sha kuni menga farangiz kutilmagan yangilik aytib qoldi menga. Farangiz homilador ekan. Nima? Jinursin, jinursin. Bu hayotni sinovlariga o't ketsin. Nahotki men shunchalik sinovga loyiq odamman, shunchalik azobga chidashga loyiq odamman. Malika, hammasiga aslida o'zim aybdorman. To'g'risini aytsam, o'zim aybdorman. Seni juda ham yaxshi ko'raman, seni sevaman. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Malika, menga yordam ber. Iltimos. Menga yordam berkin. Hech qachon aldamayman. Sen uchun jonimni ham berishga tayyorman. Men seni juda ham qattiq sevib qoldim.
Menga boshqa hech narsa hech kim kerak emas. Iltimos. Sen bilan hayotimni tinchgina, halovatda davom ettirish uchun mana shu uydan ham, mashinamdan ham, hamma narsadan ketishga tayyorman. Nima desangiz shu. Er qayerda bo'lsa, xotin ham o'sha yerda bo'ladi. Menga shuni qatar berishgan. Tushunganing uchun rahmat. Malika? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bu? Temur aka, ketaylik. Qayoqqa ketasan? Nima uchun ketasan? Nima bo'ldi o'zi? Boshqa bunaqa ortiqcha gap-so'zlarga chidab yasha olmayman. Hech qayerga ketmaysan. Hech narsa bo'lgani yo'q, tushundingmi? Bitta muammoni deb darrov yengilamizmi? 3-4 kunda hammasi o'tib ketadi. 3-4 kunda o'tib ketadigan ish emas bu. U qizning nomiga uyni ham o'tkazib beribsiz. Men ham ayol kishiman, menda ham yurak bor. Ertaga oldiga solib haydashdan ham tolmaydi u. Meni tushunishga harakat qilgin. Hech bo'lmasa meni o'ylamadingizmi? Bu qilgan ishlaringiz, har bitta xiyonatlaringiz qanchalik og'ir botishini bilasizmi? Men boshqa chidab yasha olmayman. Xuddi birovni uyida sig'indi bo'lib yashaganga o'xshayman. Menga qara, meni tashvishim o'zimga yetadi. Men o'zi qiynalib yuribman. Yordam berishni o'rniga qilayotgan ishingni qara. Hali oldimizda qancha sinovlar turibdi. Xudo xohlasa, hammasini birgalashib yengamiz. Sen menga ishongin. Men hammasini tushunib yetganman. O'ylab ko'rganman. Seni rostdan ham yaxshi ko'raman. Menga keraksan. Men o'z qiz bilan hammasini o'zim hal qilaman. Qonun tomonidan hal qilaman. Sizga ishonaman, Temur aka. Lekin o'z qiz hali beri bizni tinch qo'yadiganga o'xshamaydi. Ertaga kelib oldiga solib haydashdan ham toymaydi u. Uydagilarimiz eshitsa nima degan odam bo'lamiz? Oldimizda katta hali hayot bor. Kichkina muammolarga yengiladigan bo'lsak hozirdan, ertaga bundan kattalarga chida olmaymiz. Sen ishongin. Men hammasini hal qilaman. Hozir ota-onang nima deb o'ylaydi borsang. Mana bu narsalaring bilan qo'ni-qo'shinlar qanaqa qilib bormoqchisan? Bo'ldi, uni unutganman. O'rtamizda hech narsa yo'q. Uyni nomimga o'tkazib olsam bo'ldi. O'shangacha men unga yomon gapira olmayman. Keyin qanaqa gapirishni o'zim bilaman. Sen meni yonimda bo'lib turgin shunaqa paytda, iltimos sendan. Ketdik. Meni qiynamagin, iltimos. Omon. Rasmlarni ham jo'natganimizgancha bo'ldi. Lekin men hali foydasini ko'rmadim. Balki rejamiz amalga oshmagandir. Ha? Endi nima qilamiz? Yoki undan ham boshqa rejalar tuzamizmi? Opa. To'g'risi to'ydim, hamma masha yolg'onlaringizdan, makrlaringizdan. Nima qilasiz? Taqdiringizga aralashib. Taqdiringiz emas degan ko'ryapsiz. Rasmlarni jo'natsak ham foydasi bo'lmadi. Demak, u xotinini sevadi. Men kecha yaxshilab o'ylab ko'rdim. Hammasini o'yladim. Aslida biz nohaqmiz, opa. Meni aybim nima? Unga ishonganimmi? O'zi men ahmoq, senda yordam so'ragan. Sen nima menga ishonib o'tiribman o'zi? O'zimni dardim o'zim ichimda. Yetib ortadi. Endi seni mana bittagi maslahating o'tib undan o'tib tushdi. Ey, babir yosh bolaligingga borasan-de, nima ham bo'lardi boshqa? Ey, opa. Bilganingizni qiling.
hoş gelmişsiniz. Hoş gördük. Ne meyinde o zaman benim hoş gelmeyeyim ama. Anceden beri uyumge gelmeyeyim ben. Uyumu soğanıp gittim. Mayla mı uyumge gelsem? Yaşayam uzun muyum eken? Eğer sanki bu günde bulmadım ne kalırdı? Beni tanıgın bu sen kere. Timur eken tanıştırgın bu sen kere. Güdeyim yaş tanıyım ben. Tanıştırışım hocada yok eken onda. Bu yine her bitti burçelerden, her bitti hanelerden men bilen. Yani biz ne? Kolumuz ne izi var? Bu ye biz ne arzu havaslar bilan gendik. Lekin afsus o'sha baxtga sen erishibsan. Senin nima haqqing bor meni baxtimni tortib olishga? Sen hozir meni orzularimda yashayapsan, shuni bilib qo'ygin. Temur aka bilan o'rtangizda nima bo'lgan bo'lsa, hammasi o'tmishda qolib ketgan. Sizlarni ayirganingizni aybini birovlardan emas, o'zingizdan izlang. Temur aka, sen bilan o'tkazgan 5 yillik muhabbatini bir oylik oilasiga hech qachon almashmaydi. O menga qara, o'zingga qarab gapirgin. Temur akam hech qachon mendan voz kechmaydi, tushundingmi? Agar meni sevmaganlarida bir og'iz gapimga men oldimga uchib kelmagan bo'lardi. Senga bir hafta muhlat. Uydan chiqib ketishim uchun. Agar shu hayotda baxtli yashayman desang, bu yerdan chiqib ketganing yaxshi. Haytgancha, Temur akam bilan senga juda ham katta yangiligimiz bor. Temur akamning yarimi hozir men bilan birga. Biz ana hayotimizdan chiqib ket. Baxtli bo'lishimizga xalaqit qilma. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Hayotgancha. Agar bu uyga kelganimni Temur akam bilsalar, o'zingga yomon bo'ladi. Shuni bilib qo'ygin. Xo'p. Thank you.
Kaçın geçe yalgın yapırar ki ne bu adam? Kim giyiş onu iş neyem bilme yapman? İrim giyiş onayım. Yoğuş engem. Malike. Assalamu alaikum. Yaxshi o'tiribsanmi? Yana nimaga xafasan? Yana nima bo'ldi? Anavi keldi. Kim? Parangizmi? Jinursan. Jinursan. Hammasi jonimga tegdi. Qachon bizni tinch qo'yarkan bu qiz? Nima deyapti? Nima bo'pti o'zi? Nima eshigini ochasan? Nima gap gapirsang-chi? Mani yuragimni siqmasdan gapir. Eringda homiladorman dedi. Nima? Homiladorman? Rostmi shu? U aldayapti. Men senga aytdim-ku, u aldayapti. Isbotlashimga ozgina vaqt ber. Men yigitlar bilan gaplashdim, o'zlari shug'ullanishyapti. U nima qilsa ham, nima desa ham seni ketishingni xohlayapti, o'rtada bo'lmasligingni xohlayapti. Ba'zi bir qizlar shunaqa. Malika, bu hayotda ko'rasan, ba'zi bir qizlar mana shunaqa bo'ladi. O'zini niyatiga yetish uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Har qanday fitnadan qaytmaydilar. Sen ularni qarmog'iga tushmagan. Hali oldimizda katta bir hayot turibdi. Shuni unutmagin. Telefonda sevgi izhor qilyapsiz dedim. Yolg'on dedingiz. Rasmlarga tushgansiz dedim. Tanimadingiz. Uchrashib yuribsiz desam ham yo'q dedingiz. Endi homilador ekan desam ham tan olmayapsiz. Sizga qanday ishonishim mumkin? Malika. Menga ishon. Menga ozgina vaqt kerak. Men seni umuman tushunmayapman. Sen bilan hammasini gaplashib oldik-ku. Men aldamayapman. U qizni butunlay unutib bo'lganman. Ichimda hech narsa yo'q. Hech qachon sog'inmaganman. Sen bilan nikohdan o'tganimizdan, o'shandan boshlab men butunlay o'zgardim. Menga imkoniyat berishing kerak. Meni qiynamagin. Charchab ketdim. Jonimga tegdi. Malika. Malika, menga yordam bergin, iltimos qilaman sendan. Menga yordam bergin. Ozgina kuch topgin, iltimos sendan. Ozgina kuch topgin. Men hammasini isbotlayman. Men hammasini. Hammasini joy-joyiga qo'yaman. To'g'rilayman, menga ozgina imkoniyat kerak. Ko'zlaringdan hech qachon yosh oqizmayman. Iltimos qilaman. Menga yordam bergin, iltimos. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Shunga ishonishing kerak. Qo'y. Siz yaxshisi. U bilan yashay qoling. Malika, nahotki mana shu ko'zlarim aldayotgan bo'lsa. Nahotki aldayotgan odamga o'xshasam. Qo'y. Farzandingiz tirik yetmas. Ey, qanaqa farzand? Qanaqa farzand? Malika, nahotki meni shunchalikka boradi deb o'ylayapsan. To'g'ri, yoshligimda xato qilganman. Bilmasdan va'da berganman. Lekin hammasi xato ekanligini, yoshlikdagi xoyo-havasligini tushunib yetdim. Sendan iltimos. Sendan qattiq iltimos, menga yordam bergin. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Yana aytaman, boshqa hech kim kerak emas. Xo'p, nima qildingiz? Menga imkon ber. Uyimgacha kelsa. To'g'rog'i shu uygacha kelsa. U hozir menga erishish uchun, men bilan seni ayirish uchun hamma narsaga tayyor. Malika. Menga bir soat. Bir soat vaqt bergin. Boshqa hech narsa kerak emas, hammasini hal qilaman. Sen meni mana shu yerda bir soat kutib turgin. Buni hammasini hal qilaman. Agar epla olmasam, unda sen bilan birga men ham mana shu uydan chiqib ketaman.
uzoq uzoqlarga ketamiz. Hech qachon farangiz bizni topa olmaydigan joylarga ketamiz. Faqat sen ishon. Agar bir soatda isbotlay olmasam, keyin o'zing bilasan. Men hozir kelaman. Bir soat ichida uni homilador emasligini isbotlayman. Tushundingmi? Jonimga tegib ketdi. Uf. Qaysi gunohim uchun? Bunaqa bo'lish kerak emasdi. Shuni orzu qilganmidim? Yasholmayman. Maqsading hammang bir bo'lib, meni o'yinchoq qilishmi? Ko'ramiz kim kimni o'yinchoq qilarkan. Bitta tirnog'imga zor bo'lasan hali. O'shani qo'lida xor bo'lasan. Ko'ramiz. Birovni qadrini, muhabbatini yer bilan yakson qilish qanaqa bo'lishini ko'rasan hali. Yaxshilab, yaxshilab, mana bo'ldi. Hormaylar. Assalomu alaykum. Valik, assalom. Yaxshimisan? Sen nima qilib yuribsan, opam bilan? Uzr aka. Hammasini opam qildilar. Seni deb, men oilam buzilib ketishiga ozgina qolyapti. Yur, shuni tushuntirgin. Yur, ketdik. Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Malika. Bu bola senga o'sha suratlarni yuborgan bola bo'ladi. Ismi Oman. Bu Farangizning ukasi. Barcha haqiqatlarni mana shu bola biladi. Men o'rgatganim yo'q. Sen uchun iltimos qilib olib keldim. Gapir. Men Farangiz ukasi bo'laman. Aslida opam siz o'ylagan darajada yomon odam emas. Shunchaki ular Timur akam juda ham qattiq sevadilar. To'g'risi. Timur akani bu qilgan ishlari biz oilamiz umuman kutilmagan ish edi. Opam Timur akani juda ham qattiq sevadilar. Suratlarini ham sizga men tashlaganman. Men oqibatini bunday yomon bo'ladi deb o'ylamagandim. To'g'risi. U haqida ham keyin bildim. Opamni homiladorligi ham yo'q. Opam bilan o'zim gaplashaman. Sizlarni tinch qo'yadi. Yana bizning noto'g'rishim men. Sizlarni uyingizda ham, pulingizda ham bizga kerak emas. Opam bilan o'zim gaplashaman. Shunchaki opam alam ustida. Timur akani qaytishlari uchun qilganlar. Opam bilan o'zim gaplashib, kiribus oyog'ini sindiraman. Bu yerga qaytib qadam bosmaydi. Agar gapim kirmasalar, dadam ketaman. Dadam aytganiga kiradi.
bizni yolg'alarimiz deb. Bir bechora qiz baxtsiz bo'lishini xohlamayman. Baxtli bo'linglar. Uzr. Bo'pti. Hammasini eshitding. Xulosa qilish o'zingdan. Malika, men juda ham charchadim. Agar endi ham ishonmasang, bu yo'lga o'zing bilasan. Assalomu alaykum Islom aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Farangiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Temur bilan oralaringizda nima bo'lyapti? Xabaringiz yo'qmi? Aytmadilar og'ayningiz nima bo'lganini. Farangiz, meni yaxshilab eshiting. Bu yerda gap bitta mashina yoki pul mul haqida ketmayapti. Bu yoqda to'rxonali uy haqida gap ketyapti. Mashina, uy, to'rxonali uy deyapsiz. Meni ornomusimchi? Nima men yerdan chiqqan qo'zi qormanmi? Yoki Temur akamni qo'llarida 5 yil qo'g'irchoq bo'ldimmi? Meni o'zimga yarasha ornomusim bor. Xudoga shukr men ham qiz bo'laman. Siz o'rtog'ingiz qilib ketgan ishlarni bilasizmi? Ular bilan gaplashishimizni ota-onam, qarindoshlarim hamma bilardi. Meni sharmanda qilib ketdilar biratula. Ustimdan kuldilar. Xo'p, endi men nima qilishim kerak? Agar xolasam 2 kunda ularni uydan chiqarib yuborishim mumkin. Hamma uy hujjatlari, hamma narsa meni qo'limda. Ularning hayoti meni qo'limda desa ham bo'ladi. Endi nima bo'lganda ham, uylandi. Uylandi. Hayotingizni to'g'rilasangiz bo'lardi. Ishni jiddiylashtirmaylik. Xohlaysizmi ertaga prokuratura mahalladagilar bilan birga uyingizga kirib, otangizni oldida gaplashamiz? Islom aka, bu nima deganingiz? Qo'ying, shu ishlarni o'zim hal qilaman. Agar ota-onam bilsa, meni birato'la o'qib yuboradi-yu. Siz nima qilayotganingizni bilasizmi? Siz aralashmang, men o'zim hal qilaman. O'rtog'ingizni bilmaysiz. Meni shunchalik qiynab, aldab tashib ketdilar. O'zingiz hal qila olmaysiz. Agar hal qilganingizda shu paytgacha hal qilgan bo'lardingiz. U ham xato qilgan, bilaman. Siz ham xato qilgansiz. Bu degan orqaga yo'l yo'q degani emas. Hozir nima qilsangiz ham baribir ajrashmaydi. Sizga o'sha uy kerakmi yo pul kerakmi? Nima bo'lsa ham. Men ularni sevaman haligacha. Oilasi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, mayli. Men ularni sevganim uchun qilyapman bu ishni. Ular meniki bo'lsin deyapman. U qiz hozir baxtli yashayapti. Menchi? Meni taqdirimchi. Siz o'ylaysizmi shularni? Men qiz bolaman, siz o'g'il bolasiz. Shuni bilib oling. Agar ish jiddiy tus olmasin desangiz, uyni nomiga o'tkazib bering. Agar men ishga jiddiy kirishsam, o'zingizga yomon bo'ladi. Shuni bersam meni tinch qo'yasizlarmi? Albatta. Xo'p, mayli. Dushanba kuni hujjatlarni olib kelsangiz, men qo'l qo'yib beraman. Faqat o'zingiz keling. Men o'rtog'ingizni ko'rishga toqatim yo'q. Ularni ko'rsam nafratlanaman. Hattoki ularning yuzini ko'rish ham xohlamayman. Tushundingizmi? Mayli, men ketdim, meni tinch qo'ying. Nima bo'ldi? Men kun bo'yi sen ishing bilan yurib, oxir qizni topib gaplashdim, hal bo'ladigan. Nima deydi? Hamma yib o'zingda ekan o'rtoq. Qanaqasiga menda bo'ladi? Sen unga 5 yildan beri va'dalar berib yurgansan.
uylanaman degansan. Ota-onasini oldigacha borgansan. U qizni umidvor qilgansan. To'g'ri, uylanmoqchi bo'lganman, lekin xato o'tgan. Nima qilay? Uylanganimdan keyin fikrimdan qaytdim. Xotinim bilan ajrashmayman men. Bo'ldi endi. Bitta qizni baxtsiz qilishingga ozgina qoladi. Hal bo'ldi ishing. Bitta qizni umrini xazon qilgani yetadi. Ikkinchisini endi baxtli qilgin. Rahmat senga do'stim. Bunaqa tez qal qilasan deb o'ylamadim. O'zingni ehtiyot qilgin. Bunaqa har xil qizlarga ilashib yurmagin. Qachon qizlarga ilashganimni ko'rgansan? Bir marta bo'lib qoldi-da. Boshqa bo'lmasin-da. Xo'p, ehtiyot bo'lgin. Yaxshi bor. Ko'rishamiz. Rahmat. Gap yo'q senga. Qiynalayapsanmi? Aslida qiynalayotgan menman. Seni de yana qancha azob chekishim kerak. Yorda. Qancha? Sen mana shu qilgan ishlaring bilan men mana shu ahvolga tushdim. Qachon to'g'ri yo'lga qaytmoqchisiz? Agar to'g'ri yo'lga qaytmasang, hammamiz qiynalamiz. Canım getirdi. Oh!
Senga birovni baxti kerakman. Rostanam. Shunchalik xudbin bo'lib ketdimmi? Baxtsiz qilib baxtli bo'lolmayman-ku. Ona meni shuna qiz bo'lsin deb tarbiya qilganmidilar? Juda katta gunohlar qilyapman. Kechirib bo'lmas gunohlar qildim. O'zing kechir. Malika. Meni kechiring. O'sha kuni kelib dilingizni og'ritganim uchun. Ko'p yomon gap gapirdim. Kechirolsangiz meni kechiring. O'sha kuni aytganingizdek. 5 yillik sevgimni. Mehrimni. Butun ishonchimni. Qattiq shirin xotiralarimni. Bir oyda unutib yuboradi deb o'ylamagandim. Siz juda ham yaxshi inson ekansiz. Siz bugun Temur aka bilan baxtlisiz.
qarindosh urug'laringiz, qo'ni qo'shnilaringiz bor. Hammasi yoningizda. Hammaning oldida yuzingiz yorug'. Uyingizda. Baxtli yashayapsiz. Lekin men 5 yil. Bilasmi Temur aka? Otam, onam, hammaga, hamma yaqinlarimga meni baxtli qilishga ishontirgandilar. Men ularni deb qancha bolalardan voz kechdim. Ularga ishondim. Ularga mehr berdim. Shu uyni ham majburlab meni nomimga o'tkazib bergandilar. Nima yaligini bilasizmi? Ularga ishonganim uchun. Lekin kutilmaganda. Ular nodonalari. Farangizga uylanmaysan deb turib oldi. Balki unaqa emasdir. Balki shunaqadir. Bundan xabarim yo'q. Bu ham o'zlarining gaplari. Men sizni ko'rib butunlay fikrim o'zgardi. Bizning oramizdagi bo'layotgan muammolarga sizga umuman aloqangiz yo'q. Meni kechira olsangiz. Men jahl ustida ko'p xato ishlar qildim. Yoshlik qildim. Kechira olsangiz kechiring, iltimos. Men bugundan boshlab hayotimni butunlay boshqatdan boshlayman. Hayotingizdan chiqib ketaman. Endi meni hech qachon ko'rmaysizlar, eshitmaysizlar. Sizga bitta gapim bor. O'zingiz kelganingiz yaxshi bo'ldi. Oraylarda o'tgan gap so'zlarni to'y bo'lishdan oldin bilmagandim. Bilganimda Temur akaga turmushga chiqmasdim. Siz bilan bo'lib o'tgan narsalarda meni aybim yo'q. Siz hali baxtingizni topasiz. Bunga haqlisiz. Ko'nglingizni og'ritgan narsalar uchun bizni kechiring. Sizga bitta oxirgi gapim bor. Yaxshilab eshiting. Va hech qachon sizdan chiqazmang. Sevgingizni shunaqangi asrangki, meni boshimga tushgan kun hech qachon sizni boshingizga tushmasin. Men faqat shuni xohlayman. Chunki men ham bundan bir oy oldin bir oydan keyin mana shunaqa kunlar tushadi deb o'ylamagandim. Lekin afsuski shunday bo'ldi. Siz ham boshingizga bir kun tushmasin. Sevgingizga ehtiyot qiling. Menga nasib qilmagan baxt sizga nasib qildi. Buning uchun xafa emasman, xursandman. Baxtli bo'ling.
Men o'ylab o'ylab bir qarorga keldim. Meni shuncha qilgan xatolarimga sen javobgar emassan. Aytishadi-yu. Ayol kishi sinalarmish, yo'qchilikdi. Erkak kishi sinalarmish, to'qchilikdi. Meni yo'qchiligimda ham, to'qchiligimda ham yonimda turding. Mana shu qisqagina vaqt ichida ham hammasiga sabrli, bardoshli bo'lib bir ayol o'tishi mumkin bo'lgan katta yo'ldan o'tding. Senga rahmat meni tushunganing uchun. Men bilan yonma-yon turganing uchun. Bundan juda ham minnatdorman. Seni ko'zlaringda ozgina bo'lsa ham baxt nimaligini ko'rish uchun hamma narsaga tayyorman. Erkak kishiga bilasanmi nima kerak? Erkak kishiga ozgina bo'lsa ham o'z uydagi ayolidan zarracha bo'lsa ham mehr kerak. Erkak kishiga nima kerak? Erkak kishiga uni yonida uni bir soniya bo'lsa ham tushunadigan inson kerak. Undan boshqa, undan ortiq ko'p narsa kerak emas. Mana shu kichkinagina narsani juda ko'p ayollarimiz tushunishmaydi. Lekin sen shuni tushunganing uchun sendan juda ham minnatdorman. Bundan buyog'iga sen nima desang, shu bo'ladi. Faqat seni ko'nglingga qarab yashamoqchiman. Malika, hammasi uchun rahmat senga. Shuncha qilgan yaxshiliklaringga javob sifatida bir ish qilmoqchiman. Bugun o'zidayoq. Sen xohlaganingdek ijaraga ko'chib o'tamiz. Xo'p. To'g'ri. Bu uyga ancha kuchim, ancha pulim, ancha mehrim ketgan. Ko'nglimni uzishim, bu uydan voz kechib, ikki qadam uzoqlashishim oson bo'lmaydi. Lekin erkak kishi mana shu qo'llari bilan pul topdimi? Yana topadi. Yigit moli yer ostida deydi. Yigit nomadi bilan hazillashma deydi. Men topaman o'sha pulni. Lekin seni yo'qotsam hech qachon topolmasligimni tushundim. Eng asosiysi xotirjamlikda, tinchlikda kunimiz, umrimiz o'tadi. Kerak bo'lsa telefon raqamimni almashtiraman. Manzilimizni hech kimga bermaymiz. Ota-onangni oldida yuzing yorug' bo'ladi. Baxtimiz butun. Halovatimiz to'liq bo'ladi. Sen kiyimlaringni yig'ishtirgin. Hamma narsani yig'ishtirgin. Hamma kerakli narsalarimizni olgin. Bu uydan butunlay ketamiz. Hammasini qaytadan boshlaymiz. Pul topamiz. Uy olamiz. Farzandlarimizni umrimiz oxirigacha seni baxtli ko'rishni istayman. Uydan kechib ketsak ketamiz-u, lekin hech qachon baxtimizdan voz kechmaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmat sizga. Men uzog'i 2-3 soatlarda katta bir mashina bilan kelaman. Senga o'zim qarashaman. Sen kerakli narsalarimizni yig'ishtirib, mana shu yerga to'plab turgin, xo'p? Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p, boringa shukr. Senga rahmat hammasi uchun. Yonimda turganing uchun. Ko'nglim ancha tinch bo'ldi. Men shuni angladimki, puldan ham ko'ra ko'chadagi qanaqadir qizlardan ham ko'ra, hammasidan ham ko'ra, meni uyda kutib turgan ayolim aziz ekan. Menga shu kerak. Bundan boshqasi kerak emas.
Hammasi uchun rahmat senga. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Sizga ham rahmat. Sog' bo'lgin. O'zimni malikam, rahmat. Xudoga shukr. Hammasi o'tib ketdi. Bundan keyingi hayotimning baxtli ketishiga ozgina bo'lsa-da umid paydo bo'ldi. O'ylaymanki, bundan keyin ko'ngil xiraliklar, tushunmovchiliklar bo'lmaydi. Hammasi o'tib ketgan rost bo'lsin. Allohga shukrlar bo'lsin. Eng asosiysi ota-onamning oldida yuzim yorug'. O'zim sevgan inson bilan umrimning oxirigacha baxtli yashayman. Shunga ko'zim yetyapti. Mayli, boshimdan o'tgan sinovlar o'tdi. Eng asosiysi meni deb ota-onamni boshi egilmasin. Men hamma narsaga chidayman. Ular baxtli bo'lsa bo'ldi. Mening orqamdan yomon so'z eshitmasa, menga boshqa hech narsa kerak emas. Yoshgina jonim juda ham ko'p azob ko'rdi. Eng asosiysi men yengib o'tdim. Rahmat onajon. Rahmat otajon. Bergan tarbiyangiz uchun. Boshimga yog'ilgan toshlarni mana shu kichkinagina yuragim bilan hammasiga bardoshim bilan yengib o'tdim. Allohga ming shukr bo'lsin. Oyning 15 qorong'u, 15 yorug' deganlari rost ekan. Ming shukr. Yıldızın
o'sha u